Va hammaga salom do'stlar, sizlar bilan o'sha Raskurbix va do'stlar. Bugun biza mana shu Valhop Obbidan kim tezroq o'tish o'yinini o'ynaymiz. Agar Hadicha mendan o'tib ketsa, man o'z yuzimni ko'rsataman. Agar man o'tib ketsam, Hadicha skinni doim kulgili qilib yuradi faqat. Va do'stlar, videoni boshlashimdan oldin kanalga obuna bo'lib va like bosishni unutmang. Va unda ketdik do'stlar. Ketdik, yur Hadicha. Ketdik va bu yerda birinchi eng osoni mana bunaqa qilamiz. I Hadicha o'tolmayapti do'stlar. Va boshlandi. Agar Hadicha do'stlar o'tib ketsa bizadan tamom, biz yutqizamiz. O'tamiz. Yaxshi, juda oson. Do'stlar, mana o'tdik. Yaxshi. Hadicha birinchi o'rinda o'tirgan ekan do'stlar. Biz qayergacha keldik hali. Mana do'stlar o'tdik, buni ham juda oson ekan. O, mana bu уже qiyin do'stlar. Mana o'tamiz. Mana bu yerdan ham o'tamiz. Hadicha yutqazyapti do'stlar hozircha. Do'stlar, mana o'tdik, yaxshi. Amal. Ketdik. 12-o'rinda biza. Juda tez o'tyapmiz do'stlar. O, mana bunda do'stlar 10 minut vaqtim ketdi. Unchalik yaxshi bilmayman Valhopni. Xo'p. Do'stlar o'tdim, yaxshi. Do'stlar Hadicha hali ana o'tdi ekan. Oho. Amal do'stlar, Hadicha ham kutib turinglar, qolib ketdi u juda. Va do'stlar, mana Hadicha kelib oldi. Voy, tezroq do'stlar. Hozir o'tib ketsa yutqizamiz. Challenge. Tezroq, tezroq do'stlar. Va do'stlar, mana o'tib ketdi, yaxshi. Zo'r. Hadichadan o'tib ketdi yana. Oho, do'stlar, qiyini boshlandi mana. Xo'p. Уже 10-chi urinishim do'stlar. Xo'p. Yaxshi do'stlar. Xo'p. Yaxshi. Xo'p. Ko'rsatolmaysan men yuzimni. Men baribir yutsam kerak. O, do'stlar o'tsak, yaxshi. Gapirgunimcha o'tib qoldim. Gapirgunimcha o'tib bo'ldim. Xo'p. Yaxshi. Do'stlar, sizlar Valhop qilishni bilasizlarmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p, xo'p. Yaxshi, chiqamiz. O, bu qanaqasi? O'tdik buni ham. Easy. Xo'p, xo'p. Yaxshi. Xo'pa. O'tdik. Yaxshi do'stlar. Hello deb yozilibdi. Salom deb yozilibdi do'stlar. Albatta. Xo'p, xo'pa. Do'stlar, уже ko'rib turganinglardek 23-o'rinda biza, etapda biza. Xo'p. Do'stlar, mana ketdik. Xo'pa. O, do'stlar, va nihoyat o'tdim. Do'stlar, 20 minutmi vaqtim ketdi o'sha o'tishga. Do'stlar, buni qanaqa qilib o'tadi? Voy, do'stlar, buni qanaqa qilib o'tadi? Bu вообще qiyin bu. Почти o'tib bo'lmaydi do'stlar buni. Do'stlar, mana bu yerda sovg'a berar ekan do'stlar, qaranglar bizaga. Endi bizada va do'stlar, endi bizada mana bunaqa bor. O, o'tdik, yaxshi do'stlar. Xo'p, yaxshi, o'tamiz buni ham. Buni ham. Xo'pa. Va do'stlar, mana o'tdik buni ham. Buni ham o'tish kerak. Yaxshi do'stlar, o'tdim. Va nihoyat buni ham o'tamiz. Manimcha, bu o'yinni, do'stlar, o'tib bo'lganimdan keyin professional bo'lsam kerak. Xo'p, bellhop bo'yicha o'tamiz. O, do'stlar, va nihoyat o'tdim. Va nihoyat. Juda ko'p vaqtim ketdi. Do'stlar, juda ko'p vaqtim ketdi. Mana bu yerda troll narsa bor ekan. Ko'rmay qolibman o'sha. Mana bu yerda bellhop bitta dona oson bu. Juda. Hop. Ham o'tdik va ketdik. Vuy, do'stlar, men professional qilon IQ. Do'stlar, mana o'tdim, mana nihoyat. Voy, nima bu? O'tdik. Buni ham o'tamiz. O'tdik. Yaxshi, do'stlar, buni ham o'tdik. O'tdim, do'stlar, o'tdim va nihoyat. Va nihoyat o'tdim, do'stlar. Va nihoyat. O, do'stlar, mana o'tdim. O'tdim, ura. Yaxshi, yaxshi do'stlar. Hop. Yaxshi. Bo'ldi, yaxshi do'stlar. Voy, bu nima bu? Do'stlar, shu bilan ma'badga keldim. Voy, почти yutdim bu o'yinni. Do'stlar, mana shu yergacha keldim, bo'ldi. Boshqa o'ynamasam kerak do'stlar. Va Hadicha yutdi bizani do'stlar. Qanaqadir cheat qildimi-yu, bizadan o'tib ketdi Hadicha do'stlar. Va do'stlar, so'z berganimdek men hozir yuzimni ko'rsataman. Va do'stlar, kutganinglardek mana men yuzim va nihoyat. Va do'stlar, endi faqat yuzimni ko'rsatib o'ynayman hamma o'yinlarda. Va do'stlar, keyingi videolarimda ko'rishguncha.